Bolam, mana bu qo'l bilan hamma narsani ushlavermang. Ertaga men mazam qochib yotadigan joyimda dada shu qo'lingiz bilan meni boshimni silashingiz bor bolam. Hamma narsani changollavermang. Ertaga mana shu qo'llaringiz bilan meni qo'yishingiz bor bolam. Bu qo'l yaroq. Tasavvur qil, ahlat, bilmay ahlatni ushlab olding najosatni. Ushlab olding, deb yuvishga sharoit. Ushlab turadigan bittasi assalomu alaykum deb senga bittasi qo'l uzatsa, mahalla komitetining raisimi, yo hurmatli e'zozli bitta odam qo'l cho'zib qoldi senga. Berasanmi shu qo'lingni? Nimaga bermaysan? Nega? Chunki o'zing bilasan qo'ling noloyiqligini u qo'lni ushlashga. Amalda bir nimadan, martabadan emas. Hozirgi sharoitda qo'ling ahlat o'tiribdi, noloyiq u qo'lni ushlashga. Yuvasan, tozalaysan, loyiq bu holiga keladi, keyin qo'lni ushlaysan. Xuddi shu singari bolam meni boshimimda payti keladi yozganda dada sizlarga qo'l loyiq bo'lsin bolam. Hali bu qo'l bilan Rasulullohning qo'lini ushlash orzuyimiz bor. Yo'qmi bolalarim? Meni shunaqa orzuyim bor. Shu muborak qo'llar bilan Rasulullohning qo'li. Voy bolam, mana bu telefonda ko'rib turib, "Vo" deb qiziq, rostdan chiroyli. Rostdan jozibador. Ne каждому ko'rmay ketishlik. Mana bu